Senga parvona. Qo'ling tagini ko'rsat. Nima? Qo'ling tagini ko'rsat. Nima? Buyoqqa. Nima qilyapsan? Ha? Nima qilyapsan? Maniki emas bu, aka. Qiladigan boshqa ishing yo'qmi? Yo'q, kim maniki emas bu, aka. Bunaqa Kimniki bu? Kimnikidir qolib ketibdi mana. Jinnini yo'qolma, menga qara. Nima qilyapsan deyapman senga. Bo'ldi, nima qilish kerak, aka? Qurit mana ustimdagi. Bo'ldi, bering, quritib beraman, aka. Shu muammomi bu, aka? Ey, jinnini yo'qma, normalni qurit, fen bilan quritasan, tushundingmi? Bo'lib, ushlab turing, ushlab turing. O sen вообще o'zingni ketyapsanmi? Normalni deyapman senga. Yo'q, aka, gul Ozchilik qilyapsan bu yerga olib. Yo'q, aka, Gulistonda birinchi kunimiz bugun. Kim eding? Men Jasjanman, aka, videoga olib turibdi mana. Jasjan degan. Pranker-ku bu, ana Instagram polni jinnilik qilib yuradigan bola-yu bu. O'shaman, aka, o'shaman. Aka, Gulistonga mehmon ekansan. Boshqacha bo'lardi hozir, hammasi ishon. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Yo'q, mehmonni abdushu kutib olamiz. Bo'ldi, aka, o'tiringlar, o'tiramiz.